Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Barchangizga Alloh taolaning salomatligi bo'lsin. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabborov. 2022-yil 22-fevral. Qishning so'nggi oyi. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri. Hozir Yo'ldosh ko'chasida joylashgan. Eski vin zavodda joyidan keyingi o'sha Jalol Trans bo'lgan avtoshoh bekati joyidan 9 qavatli ko'p qavatli turar joy dom qurilyapti mana. O'sha domdan nulovoy podval уже asta-sekin qurilib o'tyapti mana. Nulovoy podvalning Mülüvi etajda podvalın divarları, sesme koyucular, usturmaları koyulayan. Pagruzcik avtokrantan urnatılmaqda hasta sekin. Bunu montaj kılı yaptı. Auto urnatılışkı dayırmaz. Eski vinzavukta cahil. Eski bir Jalol Trans avtoshoh bekatining joyidan qurilayotgan 9 etajli dom. Ushbu 9 etajli domning 1 kvadrat metri shu 4,5 million 5 millionga yaqin baholangan. Uzi 9 qavat egallangan, uzi o'rinlar sotib olingan, qurilmagan. Ani tayyor bo'lmagan domni uzi egallab, o'chirtga yozib, navbatga pullarni to'lab bo'lishgan. Mana bu tomonda gilam zavod, mana qand sifat gilam zavod joylashgan bu tarafda hafta shkola Dasaf Bulung'ur hafta shkolasi Dasaf idorasi yangi idora ko'chib kelgan bu tarafda vinzavod eski domlarni orqa tarafida gilam zavod yonida Bulung'ur musiqa maktabi joylashgan inshaalloh keyingi proseslarda jarayonlarda ko'rsatib borishga harakat qilaman azizlarim. Mana bugun bunda birinchi marta 9 qavatli ko'p qavatli uy dom qurilyapti. Nulovoy etaji asosida bitayapti. Xudo xohlasa Pagruzchik avtokran ham joylashtirilyapti. Pagruzchik aziz obunachilarim, video ma'qul kelayotgan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy yozishni esdan chiqarmaymiz. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabborov bo'ldi.